Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimiz Bayramona soch turmagi. Hurmatli tinglovchilar, bugungi dars mavzuyimiz Bayramona soch turmagi. Sochni turmaklashdan oldin hol sochimizni nam holatiga olib kelamiz ten yordamida. Va bizga muz kerak bo'ladi. Muz yordamida bayramona soch turmagini oldindan shaklini yaratib olamiz. Hurmatli tinglovchilar, ikki tomonlama taroq yordamida sochning ensa qismini ishirib olamiz. Thank you.
Hurmatli tinglovchilar, sochning ensi qismini, hajmini chiqarib oldik va yon chekkalar bizga hajm shart emas, faqat ortga chiroyli qilib tarash shart. Endi boshning yuqori qismini, ya'ni ijodiga yana ijodga yondoshib sochining hajmini ishirib olamiz. Hurmatli tinglovchilar, sochga shakl berildi, yakuniy jarayon lak yordamida Bayramona soch turmagini qotirib olamiz. Thank you.
hurmatli tinglovchilar, mijozning yuziga mijozning sochiga lak sepilayotgan jarayonda yuzini to'sish uchun qo'lingizni yarim oy shaklida to'sing.
Hurmatli tinglovchilar, Bayramona soch turmagimiz tayyor bo'ldi. Bu soch turmagimiz tashqi ta'sirga chidamli va shaklini o'zgartirmaydi. Bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr. Thank you.